80 yildan so'ng xalifa Umar ibn Abdulaziz davriga kelib, hujrai saodatning shifti butkul qabri ustiga qulab tushadi. Umar ibn Abdulaziz rahimahulloh Madina valisi bo'lgan payti Oysha onamizga tegishli bo'lgan xonani ko'chirib tashlab, xonaning tashqi qismini qaytadan qurdirib ta'mirlatadi. So'ngra hujra atrofiga to'rtburchak shaklidagi devor yotqiziladi. Ushbu devor hujra ichidagi qabrlarni to'rt tarafdan o'rab turar edi. Bu devorning ajralib turuvchi jihatlaridan biri. Uning zich holda qurilgan edi. Ya'ni hech kim muborak qabr yoniga yetib bora olmasdi. Shuningdek, Umar ibn Abdulaziz xalifalik davrida ushbu to'rtburchak shaklida yotqizilgan devor ustiga shift quriladi. Keyinchalik Umar ibn Abdulaziz xalifalik davridan so'ng muborak qabr atrofidagi barcha xonalar olib tashlanadi va ichki devor ustidan besh burchakli boshqa bir devor yotqiziladi. Devorning besh burchak qilinishiga sabab Kabai sharifga o'xshab qolmasligi uchun edi. Bu bilan insonlarning Madinada ham tavof qilishi mumkin deb o'ylab qolishlarining oldi olindi. Bundan qariyb 500 yildan ko'proq vaqt o'tib, Mamlukiylar davlati davrida Sulton Muhammad ibn Qolovun as-Solihiy taxtadan yasalgan kichik gumbazni ichkaridagi ilk devor ustiga qurdiradi. Bu qurilgan kichik gumbaz yog'ingarchilikdan hosil bo'lgan suvlarni qaytarishga yordam berar edi. Shuningdek, mamlukiylar beshburchakli devor tashqarisidan mana shunday shakldagi himoyalovchi ustunni quradilar. Sirtiga "La ilaha illalloh Muhammadar Rasululloh" kalimasi yozilgan ushbu parda hozirgi kunda bizga tashqaridan ko'rinib turadi. So'ng mamlukiylar hukmronligi davrida Sulton Ashraf Qaytboy taxtadan 3-devorni qurib, bu devordan eshiklar ochadi. Avvallari insonlar bu eshiklardan ichkariga kirib, ichkarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytar edilar. Keyinchalik Saudiya hukmronligi davriga kelib, tashqaridan binoni butkul yangilash ishlari olib borilib, ichkaridan esa ikkinchi devordan boshqa barcha qismlar yangilandi. Bu esa hozirgi kundagi Masjidi Nabaviyga kelgan ziyoratchilar ko'radigan hujrai saodatning ko'rinishidir. Ziyoratga kelganlar binoning shu old qismidan o'tadilar va aynan mana shu yerdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytadilar. Ko'rib turganingizdek, kelgan ziyoratchi ichkaridagi muborak pardani ko'ra oladi. Ko'pchilik ziyoratchilar mana shu pardani ko'rib, bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muborak qabrlari deb o'ylashadi. Bu esa xato, chunki inson na tanasi bilan muborak Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qabrlariga yetadi va na uni ko'zlari bilan ko'ra oladi. Keyinchalik asosiy shiftning ustiga yashil gumbaz quriladi. Ushbu gumbaz ostidagi barcha narsani to'lig'icha yopib turadi. Taxtadan yasalgan kichik gumbaz esa hali hanuz katta gumbaz ostida saqlanib turibdi.